bitta maqola bilan shu darsni boshlamoqchi edim bu bizda как traditsiya bo'lib qoldi xudo xohlasa qanday ketdik innovatsiyalarni tatbiq qilishdan maqsad har doim ham o'z sohasidagi ustunlik va yetakchilik emas asosiysi eng yaxshi bo'lish nimaga shu maqola bilan ha shu darsni boshlamoqchi edim innovatsiyalarga sizlar bilan e'tibor berishni boshlaymiz nega именно innovatsiyalar treydersva sohasida va любой sohada odamlar o'zlarini sohalarida agar zamonaviy narsalar ishlatmasa texnikalar ishlatmasa yoki zamonaviy qonun qoidalar yo zamonaviy yordamchi uslublar bilan ishlamasa ishi bir ikki bo'lmaydi tredersvada ham xuddi shunday biz zamonaviy platformalar zam, zamonaviy аналитический platformalar yoki kompyuterlarda agar ishlatmasak o'zimizni ishimizda ishimiz ancha qiyinlashadi juda ham ko'p treyderlar e, eski уже mana e, orada shu o'n yil yigirma yil oldin ishlab chiqarilgan platformalarda yoki ishlab chiqarilgan programmalarda faoliyat olib borishadi va man o'ylaymanki ular ula, e, faoliyatlarini qisqa e, yo'nalishda ko'rishadida va kengaytirilgan holda o'zlarini qobiliyatlarini ham ishlata olishmaydi nimaga chunki ular ishlab turgan programmalar yoki platformalar juda ham bir eski va yangilik kiritilmagan shuncha yil mobaynida aynan shuning uchun biz sizlar bilan mana innovatsiyalarga rioya qilingan holda zamonaviy programmalar va zamonaviy platformalar ishlatamiz va bugungi bizni darsimiz trading view platformasi bilan tanishuv hozir qani boshladik man hozir videoni halaqi qilmaslik uchun o'chirib qo'yaman xo'sh boshladik demak treding view faoliyatini endigina boshlagan trederga bu nima uchun kerak nimaga treding view kerak bunda juda ham bir ko'p joylari bor mana ulardan bittasi shunday kriptovalyuta forex aksiyalar bozori va даже binarli opsionlar bozorida yangi kelgan kishi brokerni tayinlab o'zining birinchi bitimini tuzishga qaror qilganda u yo'l qo'yadigan eng qaltis xato bu texnik tahlilni likvidlik yetkazuvchisi ya'ni broker yoki birjaning o'zi tomonidan taqdim qilingan jadval asosida amalga oshirishdir bu juda ham xato nimaga man sizlarga o'tgan safar aytib o'tganimdek kelinglar man sizlarga bitta narsani ko'rsataman yana opa uh, unicorn hopfyigirma bizni o'chirib turamiz mana qarang bu yerda oanda degan поставщик ликвидности degan bizda поставщикimiz bor именно mana funt dollarni mana shu oanda degan поставщик ликвидностиdan biz kotirovkalarni larni ko'ramiz sizlar ko'rib turgan narxlar kotirovka deyiladi bu mana shu narxlarni berib turgan korxonani yok kompaniyani nomi поставщик ликвидности deyiladi imenno shu поставщик kompanия oanda bular ham o'zi uh, broker ham um, hisoblanadi chet el broker ho'p i biz bunda mana shunaqa grafik ko'ryapmiz nimaga yangi treyderlar xatolikka ro'y beradi agar brokerni o'zini platformasini ichida sizlar mana shu grafikni ko'rsalaring u ancha farq qilishi mumkin тоесть hayotiy narxdan broker berib turgan narx yoki broker berib turgan grafik ajralishi mumkin chunki broker o'zini cho'ntagini o'ylab sizga shu grafikni chizib beradida va undan tashqari misol uchun narx hozir mana, getip, mana bose, a, bu yerda bunday pastga tushib tepaga ketib hozir mana bitta o'rinda qolib ketib turgan bo'lsa bu realniy narxi broker sizga bunday berib bu qo'yishi mumkin mana shunday berib qo'yishi mumkin bitta joyida xato bo'ladida qolgan joyda to'g'ri bo'ladi siz имн mana shu xatoga uchrab qolgan bo'lishingiz mumkin a broker bu narsani ko'rib turadida va shu narsani ular iloji boricha ataylab qilishadi endi nimaga degan savolga shunaqa javob borki ular sizlardan qancha ko'p pul undirish undirish ilojisi bo'lsa shu hamma ilojini qiladi va hamma pullaringni olishga harakat qiladi o'shanga biz независимый поставщикl bilan ishlaymiz va bozorda brokerga bog'lanib qolmaymizda va o'zimiz поставщик orqali analiz qilib o'zimiz shu narsalarni ko'rib a broker bilan просто <coughs> mana shu sdelkani ochish uchun foydalanamiz именно mana shu xatolik yangilar yo'l qo'yadi biz a, yo'l qo'ymasligimiz kerak endi mana xolis axborot olish uchun turli xil birjalardagi kotirovkalar va savdo signallarini taqqoslash imkonini beruvchi tashqi servis zarur bo'lib Uh, uh, ning, kuhne, lep, filtraž, gekeleš, izlar, kuraslar, u servis yordamida bitta oshxonaning то есть кухня мошенникr deganmiz yoki o'zbekchalab oshxona ikkinchi shovqinlarini filtrash ichki shavqinlarini filtrash va to'g'ri qarorga kelish mumkin bo'ladi da то есь sizlar brokerni ko'rasizlar misol uchun uni kotirovkalari bunaqa emasdi boshqacha bo'lsa именно misol uchun mana shu valyuta juftligida siz aytishingiz mumkin slan мошенникsan ma chunki mana dunyoda bunaqa turibdi asanda sanda ja bunaqa deb gapirishingiz mumkin tushunganingizdek bu uh, yerda treding viu kabi servissiz ishni uddalash imkonsiz o'shanga biz mana shu servis orqali sizlar bilan ishlaymiz ho'p yana bir muhim jihati shundaki savdo maydonchalari jadvallarining funksional funksionalligi g'oyatda cheklangandir nimaga chunki misol uchun brokerdi masa metod treder mana deyiladi biz ham bu platforma bilan xudo xohlasa hazir chiqamiz sizlar bilan keyingi darslarda metod trader degan platforma bor u yerda o'sha brokerda sdelka ochishimiz mumkin через broker через o'zimizni shotlarimiz orqali savdo shotlarimiz orqali но uni servisni platformasi dizayni va hokazo bunaqangi emas umuman boshqacha и unda bunchalik ko'p funksional yo'q именно analiz qilishga u platformani u programmani biz sizlar bilan faqat sdelka uh, ochish uchun ishlatsak bo'ladi sdelka ochish uchun ishlatsak bo'ladi boshqa narsa uchun man uh, tavsiya qilmas edim uh, uh, platformani yani. u platformani misol uchun mana ishlatgani umuman tavsiya qilmasdim ho'p endi uh, narx harakati uh, dinamikasini chuqur rerspektivada ko'rish iloji e, unchali yo'q mana shu meta trederda mana shu faqat tredingda ko'rsak bo'ladi turli xil samarali indikatorlarni qo'llash birjada ular odatda juda oz bo'lib ko'nglidagidek gide ishlamaydi man sizlarga ko'rsataman misol uchun indikatorlarni qanday qilib o'rnatishni bu juda judayam oson qiyin joyi yo'q bu narsani bunda nima qilishimiz kerak sizlar bilan bu yerda mana mana shu fx indicators degan joyga bosishingiz bilan sizda indikatorlarni skriptlari chiqadi misol uchun mana a, va ma, mana shu yerga siz misol uchun indikatorni nomini yozishingiz mumkin misol uchun alligator williams mana williams alligator degan indikatorga bitta bossangiz mana u kelib chiqdi bo'ldi и mana chetingizga tushadi sizda manda hozir yana bundan tashqari ikkita bu indikator indikatoremas bu maslahatchim turibdi a bu уже mana indikator mana shu alegantr vilams degan indikatorimiz mana kelib bizga o'rnatildi x ni bossangiz chiqib ketadi va o'chib ketadi indikator mana shu fx indikators degan joydan qo'shib olamiz sizlar bilan xo'sh ketdik yana turli xil samarali indikatorlarni qo'llash chunki e, bu yerda juda ham ko'p minglab indikatorlar bor treding viewda boshqa meta trederni ichida bo'lsa фиксированный soni bor xolos va agar qo'shimcha qo'shmoqchi bo'lsangiz yo ularni sotib olishingiz kerak chet bozorlaridan yoki ularni qo'shimcha ustanoвка qilish kerak va hokazo hokazo unaqa osonlikcha nomini yozib bosib o'rnatish mumkin ilojisi yo'q keyin umumiy tavsirini ko'rish chunki jadval logarifmik chizg'ich yordamida masta bilanmayda meta treyderda siz faqat фиксировaнный kattalashtirishingiz mumkin grafikni plus minusga bosib a bu yerda siz qanday xohlasangiz o'shanday i kattalashtirsangiz bo'ladi mana mana bundoq qilib mana bundoq qilib u yerda unaqa narsa yo'q ha keyin mana bundoq qilib ham m misol uchun kichkina qisqa qilsangiz bo'ladi yo uzunroq qilsangiz bo'ladi va o'z holatiga olib kelib qo'yish uchun bu narsani mana shu yerga olib keib turib yana ikki martalab мышкаni chap taraf bilan bossangiz yana grafik o'z Uh, joyiga qaytib keladi endi birjada bashorat qilish va g'anak uh, tikish shuningdek uh, katirovkаlarni uh, uh, to'laqonli jadvalda tahlil qilish то <coughs>, есть uh, meta treyderda baribir funksionali kichkina bo'lganligi uchun siz uni to'liq analiz qila olmaysiz va bu, bu yerda bo'lsa mana man misol uchun o'zimni часто o'sha в основном ishlatadigan uh, panelim bor ana, analizlarni paneli bor uh, sizlar bo'lsa mana shu yerdan olib turib misol uchun o'zlaringga uh, yoqqanlarini yulduzcha bilan belgilasalaring pastda u kelib chiqaveradi mana misol uchun man buni bosdik и pastda qo'shildi e, bosdik bosdik pastda qo'shilib mana kelyapti qara olib tashlasangiz ular yana qaytib yo'qoladi тоест bu mana shu narsalar orqali siz o'zizga опредеleнный analiz qilishingiz mumkin misol uchun qanday analiz qilsa bo'ladi buni misol uchun mana narsani bosib turib bu трендовый liniya deyiladi mana трендовый liniyaga bosdik и e, mana bundoq qilib biz siz bilan trend o'tkazishimiz mumkin biz siz bilan trend o'tkazdik bu yerda bo'lsa mana bundoq qilib trend o'tkazishimiz mumkin bu narsalarni kelasi darslarda o'rganamiz lekin man sizlarga hozir mana funksionalni ko'rsatib ketyapman agar siz misol uchun двоynoy trend o'tqazaman uh, deydigan bo'lsangiz mana parallelni trend uh, kanal o'tqazmoqchi bo'lsangiz mana shu mana parallelni bosasiz parallel channel parani kanal shunga bosganingizdan keyin bittasini o'tkazasizda bosib turib keyin yana mana pastga uh, tortib qo'ysangiz bu mana shu mana narx mana shu kanalni ichida o'ynab turganligini va ko'rsatib beradigan kanal chizsaz olasiz chizib olasiz keyin misol uchun yana bu yerda горизонтаlniy liniyalarimiz bor mana горизонтальный линия mana shunga o'xshagan горизонтальный liniya bu bizga уровень topish uchun kerak uni ham keyingi dasurda o'tamiz hozir bu narsaga e'tibor bermanglar просто ishlashini ko'rib olinglar mana shu уровень tortilganda mana shu narsani bitta bosangiz mana shu yerga уровень chizib bu narsa qoladi grafikni любой joyga qo'ysangiz mana shu narxda qoladi Uh, mana shu уровень hoi keyinchalik uh, funksionali yana ko'p uh, misol uchun yana bu yerda siz jadval ishlatsangiz bo'ladi jadval sizga nimaga kerak siz misol uchun narx mana bu yerdan mana bu yergacha borish uchun necha uh, punkt yo pip qolganligini bilib olish uchun uning uchun shuning uchun biz mana shu yerga jadvalni bosamiz jadvalga bosib turib shu yerga bosdik shu yergacha ko'tarsak bu yergacha mana ko'rsatib qo'ygandek yigirma uch butun yetti punkt bor ekan yoki ikki yuz o'ttiz yetti pip harakat shu shuyergacha bor ekan bularni ham o'rganib chiqamiz bu yerda mana yevro dollar juftligida narx beshta son bilan belgilangan agar e'tibor bersangiz bir nuqta yigirma ellik besh va bir bu degani agar nuqtadan keyingi beshta sonni o'qisangiz bu sizda pip pip bu mana bu yerda chap tarafda yozilgan bir yuz yetmish besh degani agar siz nuqtadan keyin to'rtta raqamni oladigan bo'lsangiz bu уже punkt bo'ladi punkt bu mana bu yerdagi raqam o'n uch butun o'ndan ikki degani то есть o'n uch punkt degan narsani anglatadi va e'tibor bersangiz yevro dollar funt dollar e, dollar kanaдskiй да так yana yevro dollar funt dollar dollar kanadskiy dollar dollar frank avstraliyskiy dollar novozerlandskiy dollarda bir xil nuqtadan keyin hammasida beshta son то есть bularda mana a, pip bilan hisoblasangiz bo'ladi yoki punk bilan hisoblasangiz bo'ladi да то есть demak nuqtadan keyin beshta sonni olib aytadigan bo'lsak bu pip agar to'rtta sonni olib aytadigan bo'lsak bu punkta ya'ni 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 bu degani bizda bir punkt barobar 10 pip 1 punkt o'n pipsga teng degani mana shu narsani uh, esdan chiqarmanglar va uh, misol uchun mana uh, bo'lib ketib qoldim mana 1 punkt 10 pips degan uh, narsani anglatadi sizlarda shu narsani yodda chiqarmanglar ya'ni, uh, uh, yani misol uchun 10 punkt bo'lsa bu o'zi 100 pips bo'ladi mana mana shu hamma valyuta juftlarida misol uchun dollar yenada sal boshqacharoq yani, ishlaydi bu narsa chunki nuqtadan keyin beshta raqam emas uchta raqam ya'ni uchta bo'ladigan bo'lsa nuqtadan keyin ikkita raqami punkt uchta raqam hisoblaydigan bo'lsangiz o'zi pip mana chunki piplar в основном mana bu yerda kichkina soncha bilan belgilanib qo'yilgan sizlarga oson bo'lishi uchun sizlar ham adashib ketmasliklaring uchun mana kichkinagina soncha bilan belgilanib belgilab qo'yishgan shu yerda o'shanga sizlar ham adashib ketmanglar deyishgan mana bir punkt o'n pip ekan ha keyin yana bitta narsani sizlarga ko'rsatmoqchi edim savdo qilishni boshlaysizlar bizda juda ham ko'p bir o'lchov birliklari bir, bor hamma joyda biz bularni o'zi o'rgandik mana birinchi darsda aytib o'tildi bu yerda bir a, lot degan o'lchov birligi bor lot degani bu uh, tredersvalarda kontrakti uh, o'lchov birligi bir lot bu degani yuz ming базовый valyutaga teng degani yuz ming dollar emas agar yevro dollar bo'ladigan bo'lsa o'sha mana yani yuz ming dollarga teng degani bu narsa fun dollar bo'lsa yuz ming dollarga teng то естьmana mana shu uh, yuz ming dollarlik funt stelling sotib olyapsiz yoki yuz ming dollarlik yevro sotib olyapsiz mana uh, uh, shundoq uh, deb tushunsangiz bo'ladi shu narsani keyin Uh, bir lot agar uh, siz o'zingizni balansingizda sdelka uh, ochadigan bo'lsangiz misol uchun mana yevro dollar valyuta juftligida siz bir lot объеm ochadigan bo'lsangiz bu degani siz har bir punktda har bir punkt движенияga o'n dollar daromad yoki ziyon ko'rasiz agar siz uh, uh, agar siz bir lot emas nol butun o'ndan bir lot ochsangiz kerai mana bir yozamiz nol butun o'ndan bir lot ochsangiz bu degani siz bu yerda o'n dollar emas ya'ni bir dollar дvijeniya yoki ziyon yoki foyda ko'rasiz mana bu o'ndan biri chunki bu teng barobar bir dollarga yoki bu ya'ni bir punkt движенияga bir dollar yoki o'n pips dviженияga bir dollar agar siz nol nol bir ochadigan bo'lsangiz lot bu degani siz o'n uh, sent manda hozir sent qandaq uh, belgilash chiqarmikan так chiqmayapti yo'q xo'sh uh, ah, bunaqaa mana chiqdi o'n sent uh, degani uh, bir punkt yoki o'n pips uh, harakatga mana bir punkt yoki o'n pips harakatga siz уже o'n sent olasiz shu uh, narsalarni unutmanglar savdo so, qilganda mana shu uh, narsa sizlarga juda ham bir kerakli narsa bo'ladi va bu uh, narsani sizlar juda ham ko'p o'rganasizlar va yana boshqa narsa bor har bitta valyuta juftligda bu taxminan bir xil ishlaydi no, ba'zi bir valyutalarda bu o'n dollar emas o'n bir o'n ikki dollar bo'lishi mumkin misol uchun mana dollar kanadada bu o'n dollar emas bu yetti dollar движения hisoblanadi mana bir punktga siz o'n dollar olmaysizda yetti dollar olasiz buni o'zini o'lchov birliklari bor bu narsalarni yana o'rganiladi a o'rtacha mana mana shu nima desam bo'ladi etalon va qabul qilingan narsa bu bir punkt o'n pips bir lotga o'n dollar dvijeniya plyus yoki minusga ishlanadi agar bir punkt dvijeniya yurilsa shu narsani bilishlaring kerak endi uh, buni qanday qilishni bilish uchun birgalikda treding servis imkoniyatini ko'rib chiqamiz mana biz siz bilan hozir buni ko'rib chiqdik yana mana qo'shimcha man sizlarga uh, ko'rsatadigan bo'lsam mana bu yerda yana трендовый kanal mana вертикальный kanal вертикальный liniya qo'ysangiz bo'ladi mana misol uchun mana ko'k liniya bu turdi man endi o'zimdan ol qoldim buni bu yerda bu mana mana bu yerda bor mana вертикальный liniya xo'sh e, buni o'zlaringga e, qora qilib olsalaring bo'ladi hamma narsasini yoki oq qilib olsalaring bo'ladi buni qanday qilasizlar mana mana shu erga gamburger menyu degan menu bor uchta kaltikcha goriзонтальniy joylashgan dark color tem turibdi manda o'shani bosadigan bo'lsalaring sizlarda qora bo'lib qoladi hozir man qaytarib ok, e, yana oqqa qo'yib qo'ydim mana oq temamiz mana shunaqa agar e, kim xohlasa buni mana man, man, bundoq bosib turib o'ziga qora qilib olsa bo'ladi mana ko'rib turganlaringdek manga hamma o'zimni eski nastroykalarim qaytib keldi bu yerga o'shalar bilan turadi xo'sh yana nima hozir man bu yerda o'zimnikini ochib o'zimnikini qaytarib oldim endi educationni ochamiz bu o'rgatish uchun tema a bu o'zi qaytib kelmas ekan hop demak sal boshqacharoq qilamiz mana как раз o'rganib olasizlar sizlar ham qandoq qilib sizlar o'zlaringga bir nechta shablon qo'yib olishni bu juda yam oson mana sizlarda bu yerda bitta shablon bo'ladi xolos как раз mana zo'r bo'ldi Uh, bu yerda sizlarda faqat bitta shablon bo'ladi xolos agar bir nechta shablon kerak bo'ladigan bo'lsa sizlarda sizlar mana bu narsani bosib turib uh, make a copy deganni bossalaring bu kopiya qiladi mana uranus invest kopiya bo'lsa uranus invest education bir qilib turib bu narsani mana save qilsam hozir manga yangi um, bir xil shablon ochib beradi va hamma narsalarim uh, сохрaненный holatida da mana ochildik u turibdi endi biz misol uchun bu yerga kirib turib нastroykasi buzilib ketganini man удалить qilib yuboraman mana bu edication mana uni man udalit qilib kerak так mana удалить qilib yubordim и mana u удаление bo'lib ketdi xo'sh kelinglar yana darsga qaytamiz endi platformaning rus tilidagi bilan boshqa versiyalarni o'rtasida qanday farq bor xo'sh platformada <laughs> bir <laughs> nechta til ishlatsangiz bo'ladi lekin bu yerda asosiy tillardan biri rus tili va ingliz tili lekin birinchi o'rinda turgani ingliz tili nimaga chunki professionalla ishni yangi boshlagan treyderlar ulkan uyushmasi va ularning g'oyalari analizlari va har xil bashoratlari именно mana shu ingliz tilida berilgan va ularna jamoati ham o'sha ingliz va treyder bo'yicha samarali jahon axborot manbalaridan foydalanish ham 's hamma yo'g' ingliz tilida bo'lganligi uchun ma'lumot ingliz tilida rosa ham ko'p boshqa tillarga nisbatan nafaqat o'ris tili и mana ikkinchi o'rinda o'ris tili turadi shu rus tili turadi rus tilida am shu hamma imkoniyatlar bor lekin misol uchun indikatorlarni soni kamroq ularda yoki bir ma'lum bir ideyalar yoki ma'lum bir texnik tahlillar va hokazo ular sal kamroq bo'lib qolishi mumkin a funksional funksional bir xil xilu o'zgarmas bir xil bo'lib turaveradi ho'p endi misol uchun tredin ko'rinishi mana bunday holatda bo'ladi sizlarda boshida biz hozir mana shu holatga kirib kiramiz sizlar ham misol uchun tushunib olishlaring uchun va man sizlarga tushuntirib beraman bu yerda nima narsalar borligini kelinglar bizh o'taylika mana unga o'tish uchun birinchi navbatda sizlar mana kirishdan oldin man sizlarga ssilka beraman o'sha ssilka orqali kirasizlar o'sha ssilkaga bosganlaringdan keyin sizlarda o'sha treding saytiga kirib ketiladi va sizlar u yerda o'zlaring registratsiyadan o'tishlaring kerak va bazoviy paketni tanlashlaring kerak u bepul paket hisoblanadi o'shani tanlab o'zlaringga akkaunt ochasizlar i mana shunaqa рабочий stolga kirasizlar bu sizlarni рабочий stollaring hisoblanadi главный menyu va и mana bu yerda sizlardi o'zlaringni nicknaymlaring turadi va bu yerda sizlar misol uchun mana editor speak degan bu yerda основной ko'p narsani ko'rib chiqsangiz bo'ladi bu yerda market summary bu hamma bozorni tahlilini jumlanmasi misol uchun основной bozorlarda sizga yoki indekslarda nima ahvoldaligini ko'rsatib turadi bu yerda indekslar bor valyutalar bor фючер kontraktlar bor основной xomushyo bozoriga kriptovalyutalarda rinoki bor и obligatsiyalarimiz bor bu yerda qo'shimcha bu yerda sizda har har xil trederlarni ideyalari bor a bashoratlari bor tahlillari bor texnik analizlari bor и mana bu yerda yozib qo'ygan misol uchun education desa bu demak обучающий ideya degani mana bu yerda ko'rsangiz mana netflix deyapti risk of breakdown да u aytyaptiki mana bir d degani bir bir kunlik time timeframeda de u o'zini ko'rib turib short deyapti demak shu sdelkasi bo'yicha mana buq bossalaring bu narsa ochiladi shu sdelkada u aytyaptiki то что sotish kerak netflixda deb de? u uh, uh, aytib o'tyapti uh endi bu yerda uh, juda ham ko'p bir uh, treyderlar analizlari bor pastga tushsangiz bu уже mana kript ideya degan uta foreks ideya degan ytda aksiyalarni ideyalari albatta indekslarni ideyalari va hokazo agar adashib qolaman deb bu narsa ko'plik qilyapti deydigan bo'lsalaring juda ham bo'lsa mana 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 bu yerda sizda juda yam bir yengillik berilgan и siz shu yerda misol uchun yozishingiz mumkin yevro dollar bosib turib ok bossangiz sizga yevro dollarga tegishli hamma ma'lumotni trading treding platformasi sizga chiqarib beradi mana поставщик ликвидност bor global prime capital com saksa bank compozitfo .com, bu yerda grafigi va bu yerda o'sha dunyodagi eng katta avtorlarni treyderlar kim именно yevro dollar bilan ishlaydiganlarni soni keyin дальше уже bu yerda ideyalar да то ест bu education, bu обучающий идеяlar mana bos ko'rsangiz bo'ladi ular o'sha o'rgatib turgan narsalarni mana ko'ryapsiz qandaqy qilib impuls bo'lyapti qandoq bo'lyapti qanday qilib kirish kerak va nima qilish kerak va hokazo keyin bu yerda yevro dollar misol uchun analizlar berilyapti mana yevro dollarga oltmish deb qo'ygan bu oltmish minut deyiladi bu yerda minutlar yoziladi на срочный сделка ekan short term va buy то есть long tepaga qarab ketadi давай sotib olish kerak degan analiz berib o'tyapti mana mana shu analizda ular ko'rsatyaptida и mana playga bossangiz mana analizdan keyingi holat analizdan keyingi holat то есть yevro dollar tepaga qarab intilyapti va ular misol uchun to'g'ri chiqdi mana shu odam klech dikuni degan odam mana shu to'g'ri chiqdi va shu analizi u aytgan joyga qarab ketyapti keyin dalshe bunisi bo'lsa yevro dollarni sotish kerak yetti yuz yigirma minutli tiymeframda deyapti o'n ikki soatli tiymeframda и mana ko'rib chiqishlar mumkin nimagaligini sizga ko'rsatib qo'yganda то есть mana нисходящий kanal bor нисходящий kanaldan pastga отбой bergan и e отбойdan keyin pastga qaytish kerak deb aytib o'tishyapti с shunaqa analizlarni o'zlaringni ko'rib chiqsalaring bo'ladi xo'sh и pastda yana ko'pincha ma'lumotlar bor bu yerda yangiliklar именно e, o'sha e, forexga tegishli и e, в основном yevro dollar e, valyuta justliiga tegishli yangiliklar bor e, и bu yerda judayam ko'p yangiliklar olsa bo'ladi endi yana bir narsani sizlarga ko'rsatmoqchi edim bu mana sizlarga mani o'zimni maslahatchimni o'rnatib berishim uchun sizlar mana bizni kompaniyamizni uranus shift minus то нижний пробел invest yozib turib так enter bossalaring bu yerda bizni kompaniyamiz kelib chiqishi kerak a bu tikerda turibdi ekan hozir people ga o'tkazish kerak aha bu o'tmayapti demak buye bir narsa bo'lgan treding ga. tak kelinglar boshqa talab kirib ko'ramizтак treding vie to nuqta comni bosib kirib ko'ramiz u mana nimaga kirib ketib qoldi mayli hozir biz unga qaytib kiramiz profilimizga mana bu yerdan agar mana grafikdan profilga kirmoqchi bo'lsalaring profilga bosasizlar mana mana bosib turib и o'zlaringni profillaringga kiradi mana bu yerda hozir demak ular saytni obnovленiя qilishyapti mana bu yerda tiker degan yozuv turibdi bu tikerni o'rniga Uh, bu knopka drop down menu degan menyu bor o'sha knopkaga bosib turib odamlar yoki okay, avtorlar yoki okay, people degan joyga bosib turib keyin uh, uranus invest deb yozsalaring uh, tak uranus invest deb yozsalaring o'sha uh, nima kelib chiqishi kerak uranus degan proyekt bor ekan qayerdadir qoyil yo'q u hozir chiqmayapti так u chiqmayapti chunki u ideada turibdi yo'q u bizga to'g'ri kelmaydi mana shu tiker deganni o'rniga sizlarda o narsa chiqadi 100 foiz u narsaga xavotir olmanglar tiker desa tikerga bosib turib sizlar misol uchun valyuta juftligi yoki любой birorta bir instrumentni nomini yozib turib Uh, analizni ko'rib chiqsalaring bo'ladi agar odamlarni oqxtarib turmoqchi bo'lsalaring mana shu tikerga bosib turib mana bu yerda aвторы degan chiqish chiqadi yoki люди uh, degan yoki people degan joy chiqadi o'shanga bosib turib keyin uranus invest degan uh, avtorni oxtarasizlar va mana man o'zimni uh, uh, platformamga kirdim hozir u boshida bizda grafik turadi mana mana shu рабочий stoldan mana shu рабочий стоldan grafikka kirish uchun nima qilish kerak juda ham oson рабочий stolga kirganingizdan keyin chart degan ke yozuv turibdi mana shu chartga bitta bossangiz sizni уже mana shu grafikni ichiga olib kirib ketadi и mana shu grafik mana загрузка bo'ladi yani, котировка ko'rib chiqsalaring bo'ladi lekin hozir man bu yerda sizlarga bitta narsani ko'rsatmoqchi edim xo'sh mana загрузка bo'lyapti A, mana shu chekga bosib people ni tanlab after ni tanlab uranus uni yozilishi mana bundoq bo'lishi kerak mana uranus нижний probel invest bo'lishi kerak uh, interni bosasizlar va mani mana shu profilim kelib chiqadi mana u minus invest mana shu uh, profilim kelib chiqadi kelib chiqqandan keyin mana bu yerda sizlarda подписаться degan narsa turadi подписаться qilinglar keyin подписаться qilganlaringdan keyin sizlardan verifikatsiya uchun telefon nomer so'raydi o'za telefon nomerlaringni kiritasizlar sizga sms paroli keladi o'sha parolni yozsalaring sizlar официальный верифицированный treder hisoblanasan hisoblanasizlar shu аналitiческий platformada va undan keyin sizlar skriptni o'sha manga kirganlaringdan keyin podpiska tashlaganlaringdan keyin skripti degan joyga bosishlaring kerak bo'ladi skripti degan joyga bosganlaringdan keyin sizlarda mana shunaqangi uchta mani yaratgan maslahatchim chiqadi bu исходник bunga e'tibor bermaysizlar yangi treyder yoki yengil пользователь bo'lsalaring sizlarda определенный bir harakat bo'lishi kerak mana shu platformani ichida uning uchun nima qilishlaring kerak sizlar ho'p kim kimda kim shu kim? kurs davomida yoki kurs oxirida mani maslahatchilarimn ishlatmoqchi bo'lsa unda sizlar mana unicorn fl o'n to'qqizga bitta like fl yigirma beshga fl unikor n flni o'ziga layk bosib chiqsalaring sizlar уже treding tushunadiki то что sizlar bilan mani qanaqadir bog'liqligim bor bu birinchi masala ikkinchi masala unicorn fl o'n to'qqizga mana bu yerda flao rasmi bor mana mana shunga bossalaring mana mana bundaq qarang u mana shunga bossalaring unicorn fl o'n to'qqiz tagiga u ham qizil bo'lib qoladi fl y besh tagig ham bosasizlar u ham qizil bo'lib qoladi и u sizlarni bazalaringga tushib qoladi indikatorlarni bazasiga tushib qoladi mana shu indikatorga bossalaring i sizlarda mana mana bu yerda manda bo'lgandek sizlarda ham unigorffl o'n to'qqiz va yigirma besh chiqib qoladi mana shu favorts ichida va manga sizlar sizlarga советник o'rnatib berish yarim maslahatchimni o'rnatib berishim juda ham oson bo'ladi chunki man o'zimga kirib turib followersga kirib turib sizlarni topib turib то что sizlar layk like bosgansizlar boshqa narsa qilgansizlar shu narsani man sizlarga o'rnatib berishim oson bo'ladi ungacha agar podpiska tashlamasalaring layk bosib yo mana bu narsani qo'ymasalaring mani platformam va mani maslahatchim sizlarni ko'rmaydi bizga shu narsa kerak va mana shu shuyerga unicor yigirma beshga bossalaring buni nimaligini o'qib chiqsalaring bo'ladi manabu hamma nima yozilgan kerakli danniylar hamma narsaslar bor kim tushungan bo'lsa o'qib chiqishi mumkin pastroqqa tushirsalaring kommentariyalar bor bu yerda mana bu ko'rsatilgan предварительно то есть bu qanday ishlaydi strelka bor pastga ketilyapti strelka bor tepaga strelka bor pastga yoki mana unikor fl o'n to'qqiz описанияlari bor и bu yerda bu уже skalperlar uchun juda ham qisqa muddat davomida savdo qiladigan treyderlarimiz uchun и bu yerda ham mana hamma narsa chizilgan hamma narsa bor описанияlar ham berilgan qandoq ishlaydi nima narsada ishlaydi chunki o'sha so, biz в основном snг va yevropa ittifoqi davlatlari bilan ishlab turganligimiz uchun hamma narsa inglizcha o'shanga olibk google translatedan foydalanib yoki googleni o'zi man o'ylaymanki o'ris tiliga balkim даже o'zbek tiliga tarjima qilib bera olar xo'sh shunga bosdilaring sovetniklar sizlarga chiqdi lekin ular hali ochiq bo'ladi man досstup berishim kerak bo'ladi o'sha dostup berilganimdan keyin sizlar уже savdo qilib mana shu советник bilan baravar savdo qilsalaring bo'ladi xo'sh endi yana nima narsalar bor bu yerda man hamma narsani уже tushuntirib o'tdim sizlarga endi qaranglar mana uy vazifa qo'shimcha ravishda mustaqil treding platformasi bilan tanishib chiqish aziz do'stlar o'zlaring ustlaringda ishlagan holda yana qo'shimcha o'rganib shu platformani qo'shimcha ma'lumot olib chiqishlaring kerak va man xursand bo'lib qolardim agar yana qo'shimcha shu narsani ko'rib chiqqan paytlar mobaynida sizlar savollaring tug'ilaydigan bo'lsa qo'shimcha savol bo'ladigan bo'lsa shu savollarni menga berasizlar o'sha praktika davomida yozib qo'ysalaring praktika davomida sizlar bilan shu narsalarni o'rganib chiqamiz yana xo'sh keyin majerlar valyuta juftliklari kotirovkalarini tuzib chiqish ularni yozib oling man uh, ularni sizga hozir beraman keyingi slaydda keladi uh, bitta valyuta juftligi majer bo'yicha yaxshi savdo bashuratini topish man sizlarga buni oldin ko'rsatdima qandoy qilib savdo bashuratlarini o'qib chiqish kerakligini topish kerakligini bekordan bekorga ko'rsatganim yo'q va o'sha yerdan bittasini bityorda manga topib berishlaring kerak endi trading viewni telefon yoki planshetga yuklab oling va o'z profilingizga kiring тос play market по моему o'sha android ishlatuvchilar uchun va uh, app store um, ios yoki ya'ni iphone ishlatadiganlar uchun uh, magazinlarida trading view deb yozsangiz shu uh, narsa kelib chiqadi shu platforma kelib chiqadi unga ham kirib registratsiyadan o'tib qo'yasiz o'zigiz uchun и telefoningizda yoki planshetingizda shu narsa bo'ladi lekin birinchi navbatda saytida reklama re, registratsiyadan o'tish kerak unga man ssilkani yuboraman sizlarga endi major valyuta juftliklari ma. bu nima major valyuta juftliklari bu juda ham bir muhim valyuta juftliklar bular основной valyuta juftliklar odamlar savdo so qiladigan mana shu valyuta juftliklari hisoblanadi и boshqa valyuta juftliklaridan ko'ra bular yurishi sal pal nima desam bo'ladi texnik analiziga binoan bo'ladi xo'sh e, man yangilarga novichoklarga mana shu yettita valyuta juftligini tavsiya qilaman va bulardan tashqari e, boshqasi savdo qilishni tavsiya qilmayman boshlanishi uchun o'rganishga savdo qilishga daromad qilishga shuni o'zi yetib ortadi man bilamanki misol uchun juda e, ham ko'p odam faqat bitta yevro dollarni o'zi savdo qiladi bu ham yetib ortadi ularga ho'p endi dixi degan kotirovkani ham o'rnatishlaring kerak bu dollar indeksi и hamma kotirovkalar yetkazuvchisi oanda bo'lishi shart ho'p endi qandoq bo'ladi u narsa misol uchun mana ko'rsataylik sizga videoni o'chirib turaylik bu yerdan chunki hozir ko'rinmay qolishi mumkin так mana bu yerda qandoq bu yerda mana bu yerda sizda kotirovkalar bor bu yerga kotirovka qo'shish uchun siz maniki mana shu yerga plusni bosasiz bosganingizdan keyin mana sizda birinchi valyuta yevro dollar turibdi mana shu yevro dollarni kirgizamiz yevro dollar mana bu yerda juda ham ko'p yevro dollar turibdi mana bu yerda ol degani turibdi bu hamma bozor degani juda ham ko'pi turibdi endi bu yerda bizda qaysi birini tanlashga bilmaymiz va man tavsiya qilganim oanda shu juda ham bir чhesтniy broker hisoblanadi xo'sh shunga mana shu yerga mana plusni bossangiz mana mana bu yerda kelib chiqadi sizda mana misol uchun mana bu manda bor hozir x turibdi agar man mana buni plyusini bossam u mana hozir mani eng pastida yana bitta yevro dollar qo'shiladi bu effixcm man buni ishlatmayman agar misol uchun qo'shimcha narsa qo'shsangiz mana shu yevro dollarni mundoq bosib tepaga olib chiqib qo'ysangiz bo'ladi mana hozir shu yerda turibdi man buni o'chirib tashlayman chunki manda bu bor yarı demak tushunib oldik plusni bosamiz bu yerga yevro dollar deb yozamiz yevro dollar коtirovkasi kelib chiqadi plusni bosam qo'shaman qolgan hamma valyutalarga shunaqa qilamiz qo'shib chiqamiz lekin bitta indeks dollarga biz tvc degan поставщик ликвидности tanlaymiz mana di yozamiz dxy indeks dollarga mana shuekin plusni bossangiz u ham kelib chiqadi mana bu ham n bu yerda turibdi yana qo'shimcha bir o'zlaring tushunadigan biladigan narsa yoki ko'rmoqchi bo'ladigan istagan narsalaring bo'ladigan bo'lsa qo'shib qo'yai misol uchun mana apple kompaniyasini aksiyalari yani, mana apple bo'lsa nasdac nazdak birjasi bossalaring u yu ham tushadi yoki mana tesla kompaniyani aksiyalari mana tesla bu tiker tiker mana tesla aksiyani kompaniyalari yoki yani qo'shimcha birorta misol uchun bitcoin qo'yishlaring mumkin o'zlaring poylab qarab bitcoin qandoq savdo qilinyapti va qandoq turibdi tак bitcoin bitcoin a, bitcoin usd bu bo'ladi btc usd bo'ladi btc usd man coinbase base lekin ishlataman sizlarga ham shuni tavsiya qilaman yigirma to'rt soat haftada yetti sizga ko'rsatadi coin base btc usd то есть bitkoin dollar degani shu xo'sh в принципе bo'ldi ha agar yana bitta секретti bor platformani agar siz birorta bir котировкаni ko'rmoqchi bo'lsangizda lekin mana qo'shmoqchi bo'lmasangiz a ko'rmoqchisiz lekin bu yerga qo'shilmasin deb o'ylayapsiz nima qilish kerak mana bu utga bosasiz mana bu yutga bosib turib misol uchun nima desam bo'ladi xo'sh nima bor yana bizda manda bor dochcon bor давайте doch coin us dollar mana doch coin bitfinex bosdim narxini просто ko'rib qo'ymoqchiman aha ha ellik yetti sent yaxshi zo'r va bo'ldi bu yerga qo'shilmadi endi просто mana qarang pastda yo'q doch ko yo'q bu yerda endi просто bu bgdan chiqib ketish uchun просто любой mana shu sizn o'zingizda bor котировкаa bossangiz sizda yana shu narsa kelib chiqadi xo'sh qo'shimcha albatta o'rganib chiqinglar aziz do'stlar kelinman hozir videoni yoqamiz qaytadan ha qo'shimcha yana ozgina o'rganib chiqinglar o'zlaring nima yani erinmasdan nima narsalar bor qandoq bo'ladi qanday ishlatish mumkin biz bu platforma bilan chunki uh, juda ham ko'p ishlaymiz azizlar juda ham ko'p ishlaymiz bu platforma biz uchun shu uh, основной vaqt o'tkazadigan joyimiz bo'lib qoladi o'shanga iltimos erinmasdan yaxshiroq o'qib chiqinglar xo'sh uh, shu uh, darsni oxiri uh, keyingi darslar xudo xohlasa uy vazifalardan keyin bo'ladi uy vazifalarni sizlardan kutib qolaman yani mana bu yerda hammasi berilgan сsilkalarni telegram kanalimizda olamiz xudo xohlasa va hammaga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar va keyingi dasturda ko'rishguncha rahmat azizlar